Yo, hammaga assalomu alaykum jigarlar. Bugungi videomiz sizlar bilan man o'sha olsiya. Bugun jigarlar, bugungi videomiz obunachim bilan 1 vs 1, ya'ni birga bir o'ynayapman jigarlar obunachim bilan. Mana o'sha obunachim sal botroq bo'lsa ham, no, mayli, turib tashlab okey o'ynaymiz, YouTube'ga chiqib qolyapman dedi. Mayli okalar, mayli, jigarim bilan bitta birga bir o'ynab YouTube'ga video olamiz. Jigarlar, запрос tasha YouTube'ga запрос qo'ygandim, qanaqa video olay deb. O'sha obunachim bilan birlashtirib yoki obunachim bilan rank ko'tarish degan video qo'ygan edim. Lekin sizlar o'sha sizlar aytganlaringdek eng ko'p ovoz obunachim bilan 1 vs 1 ovoz yig'ibdi jigarlar, 78%. Mana o'sha obunachim bilan 1 vs 1 jigarlar video. Like va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Yaqinda biz 300 ming, 300 ta bo'lamiz jigarlar, 300 ming вообще tilim aylanib qolyapti. Uy, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, чё там zo'r o'ynayaptilar, чё там yaxshi o'ynayaptilar. Да, чё там. Jigarlar, obunachim manimcha mani yuta oladilar, yuta olmaydilar, unisini bilmadim, lekin bilmadim, man ham нормальный harakat qilaman jigarlar. Qani, let's go bo'lmasa, брат, nima kirib qolganlarmi u yoqqa? Вообще, kromatlar, personaj yo'q bo'ldi, o'sha. Вообще. Ey, брат, nima bo'ldi sizga? Yo'q, qattiq ping bo'lyapti, ping, ping, ping. Voy, jigarlar, ping bo'lyapti bu videomiz. Jigarlar, mana shu videoni 1000, 2000 просмотр qilinglar jigarlar, iltimos. Hech qanaqa katta videoyim bunaqa просмотр olmagan jigarlar, iltimos sizlardan mana shu videoni 1000 просмотр qilishni iltimos qilib qo'yaman jigarlar, iltimos sizlardan. Uy, брат lar, брат o'ynayaptilar, o'ynayapti, чё там, чё там. Uy, bir, bir, ikki, uch. Bir, ikki, uch. Вообще, брат, ping bo'lyapti, deyman. Uy, брат. Чё там, jigarlar, o'yinimga baho berib qo'yasizlar. Keyingi mana shu videoni qo'ygandan keyin YouTube'ga yana bitta video qo'yaman, qanaqa video olay deb. 48 olti komnata yoki biron xil videolar olaman jigarlar obunachilar bilan. Qani bo'lmasa ketdi, давай. Biroz hozirchalik 2-0 man yutyapman, to'g'ri. Voy, брат, прицел qilyaptilar men, nima balo? Давай. Chaq, voy, просто. Voy, просто. Voy, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Просто, jigarlar. Juda ham yaxshi o'ynayaptilar. Чё там lekin juda ham yaxshi o'ynayaptilar. Men ham qo'lishmayman jigarlar. Oh, mayli, endi normal o'ynashga harakat qilamiz. Давай, давай, давай. Jigarlar, agar sizlar ham, astag'firulloh. Agar sizlar ham man bilan adimadin, man bilan birga bir o'ynab YouTube'ga chiqish xohlasanglar, просто akkauntlaringga Oltiyayev obunachizman deb durust tashlab qo'yasizlar. Сразу man YouTube'ga sizlar bilan durustga chaqirib, sizlar durustga qabul qilib, keyin birga YouTube'ga video olaman. Просто sizlardan bitta ish ketadi. Просто qanaqa qilishingiz kerak? Profillarga Oltiyayev obunachizman deb yozib qo'yasizlar, keyin durust tashlaysizlar mana shu akkauntimni. IDimni описание yozib qo'yganman yoki qanunga ham yozib qo'yishaman, yozib qo'yaman. O'sha videodagi uy, просто yaxshi 3-1 jigarlar. Qani ko'ramiz, qanaqa o'ynayapmanlar. Juda ham yaxshi o'ynayapman jigarlar. Просто sizlardan like va obuna bosib qo'yinglar jigarlar. Like, obuna bepul-ku, iltimos obuna bo'lib qo'yinglar jigarlar. Keyin mana shunaqa жёсткий жёсткий videolar chiqib tashlayman jigarlar. Qani ketdi, давайте. Choq, yo. Давай, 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 давай. Chaq, uy, yaxshi, normal tegma, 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 давай. Chaq, yo. Uy, tegdi. Deagle'ga давай, давай, deagle, deagle. Uy, tegmayapti. Jigara, чё там head uchmayapti. Lekin obunachimiz ham bilmayman nima qilyaptilar. O'tdan bu yerda, bu yerdan bu yoqqa o'tyaptilar, bilmayman. Uy, просто 4-1 jigarlar. Men hozir yutsam kerak, yana bilmadim. Давайте, просто yutish kerak jigarlar, yutish kerak. Keyin jigarlar, agar sizlar men bilan 1 vs 1 yoki 6 ga 6 комната lar o'ynamoqchi bo'lsanglar, o'sha aytgan gapim просто YouTube'ga videoga olishim, birga videoga chiqish uchun просто Oltiyayev obunachizman deb profillaringga yozib qo'yasizlar, akkauntlaring botmi, donator, umuman qizig'i yo'q jigarlar. Просто sizlar Oltiyayev obunachizman deysizlar, любой odam durustini qabul qilaman jigarlar. Bunaqa oddiy durustini tashlayapsizlar, qabul qila olmayman, lekin o'sha durustda turib qolish, uy, jigarlar, bo'lyapti, чё там. Вообще zo'r. Tasodifdan urib qo'ydim jigarlar, вообще o'zim qo'rqib ketdim qanaqa turganimga. Mana obunachimizni ham 5-1 ga Bismert degan obunachimizni yutdik jigarlar. Qanaqa bo'lmasa, bo'ldi, jigarlar. Videomiz yakuniga yetmadi. Hali ozgina joylar bor, jigarlar. Akkaunt videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like va obuna bosib qo'yinglar. Ye, obunachim, ye. What? Obunachim nima? Ye, 3 level. Jigarlar, mayli, obunachimiz levellar 3 level ekan, bilmadim. Bu kishida bu брат ni man gildiyadan chaqiruvdim. O'zimiz SNG gildiyadan normal o'ynaydilar, lekin man yutib qo'ydim брат ni. Gildiyamizdan chaqirdi, jigarlar. Agar kim gildiyaga ulanmoqchi bo'lsa, gildiya проверка li bepul, jigarlar. Mana shu boladan проверка o'tsanglar, yo bu yoki mana shu gildiya lideridan agar проверка o'tsanglar, jigarlar, gildiyaga qo'shamiz. SNK AMT, jigarlar. Xo'p, yana bitta ma'lumot, jigarlar. Xo'p, mana. Mana o'sha mani o'sha zo'r akkauntim, ya'ni All ZIF, jigarlar. Agar kim mana shunga aktiv zo'r bo'lib tursa, Xudo xohlasa, mana shunga 1000 ta bo'lsak, mana shu akkaunt yoki 500 ta bo'lsak, mana shu akkaunt sovg'a qilib yuboraman, jigarlar. Boyiga просто sizlar obuna bo'lib qo'yishlarini iltimos qilaman, jigarlar. Давайте go. Sizlar bilan All ZIF, jigarlar.